Avtomobillar tarixida inqilob 21-asrda sodir bo'ldi. Bu elektromobillarning yaratilishi edi. Buni bilasiz. Kelajak avtomobillari hisoblangan elektromobillar bugungi kunda jahonning ko'plab mamlakatlari yo'llarida harakatlanmoqda va shuni ta'kidlab aytish kerakki, hozirda elektr mashinalar o'z mijozlariga, shuningdek o'z muxlislariga ham egadir. Elektromobillarni yaratishdan maqsad bu atrof muhitni, xususan ekologiyani zararli gazlar bilan to'ldirmaslik bo'lgan. Bunday ekologik mashinalar dizelda yuradigan avtomobillardan nafaqat ishlab chiqarilishi, tashqi ko'rinishi, balki tezlik borasida ham farq qiladi. Yer yuzidagi eng tez yurar elektromobil 2015-yil 13-martda Jenevada Xorvatiyaning Rimac avtomobil kompaniyasi tomonidan har yili o'tkaziladigan 86-avtomobillar ko'rgazmasida namoyish qilindi. Yer yuzidagi eng tez yurar elektromobilga Rimac Concept One nomi berilib, uning tezligi 355 km/soatga yetishi mumkin. Yangi elektr mashina 1088 ot kuchiga ega bo'lib, u 100 km tezlikka 2.6 sekundda erisha oladi. Rimac Concept One bugungi kunda nafaqat eng tez yurar elektromobil, balki eng qimmat elektromobil.